Assalomu alaykum aziz do'stlar, hammaga xayrli kun. Mana navbatdagi hozir uyimizdan reklama ko'rsatib beramiz. Xo'p, mana bu kiruvish mahallamiz, yangi qurilayotgan uylarni ko'ryapsizlar, yangi mahallalar. Bu uyimizni Moshina bozor ro'parasida joylashgan. Mana bu ko'rinishi mahallamizdan. Hozir endi asfalt qilinmagan, shunaqa shag'al tashab qo'yilgan. Xudo xolisa mana shu mahallamizga ko'chib kelib odamlar yashash yaşagandan keyin bitta asfalt qorilsa juda ham chiroyli. Uyimizda mana shu oxirda burchakka qurilgan. Bu yerda qurilayotgan bino nima deb savol berishingiz mumkin. Bu yerda katta o'sha savdo majmualari qurilyapti. Hozir sizlarga uy ichiga kirib to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Xo'p, mana bu uyimizga kiraverish aziz do'stlar. Kirganda bemalol darvozaxonamizga 2 ta mashina sig'adi. Patologlarimizni ko'rishingiz mumkin. Tunika bonddan juda ham chiroyli qilib yasatil, remont qilingan, to'g'riroq. Xo'p, kirganimizda endi o'ng tarafda bitta obshiy sanuzelimiz bor. Mana bu yoqda va mana bu yoqda ajoyib archalik qo'yilgan zelenniy zona. Mana bu uyimizni ichkaridan fasadini ko'rishingiz mumkin. Uyimizning umumiy maydoni 406 sotudan iborat joyga mana mana shu uyimizni qurib bitkazilgan. Xo'p, birinchi bo'lib hozir sizlarga uy ichiga kirishdan oldin asosiy xonani ko'rsatib o'tib ketaman. Har doimgidek uyimizning isitish sistemalari. Kotelning xonamizni bu yerda bitta mana xona qilingan ekan. Kladovka variantda. Mana bu yerda uyimizning isitish sistemalari, tepli pollarga ishlaydigan dux konturli kotyollar va suvni isitadigan shu aristollar. Xo'p, men uy egasi bilan gaplashganimda bu yerda kladovkaga mana shu devorda mebel yasab beraman dedilar. Uyni o'sha sotib olgan odam o'zini ideyasiga qarab turib etsa, mana shu yerga bitta kladovka sifatida bir shkafnik yasab beriladi. Mana shunaqa uyimizni sotilyapti. Aziz do'stlar, uyimizni oxirgacha hozir ko'rsatib sizlarga tushuntirib beramiz. Videoni o'tkazib yormanglar. Mana bu yo'q kiraverish. Juda ham chiroyli hovli bo'pti shaxsan menga. Yoqdi bu uyimizni. Xo'p. Mana endi asosiy uyimizga kiramiz. Mana. Bismillahir rohmanir rohim. Kirganimizda kattagina bitta hol. Mana ko'rishingiz mumkin. O'zingizlar baho berasizlar. Patologlari juda ham chiroyli. Remontdan chiqarilgan uyimizni men so'raganimda patologi mana plita tashalganda 360 balallikda bo'lgan va bu yerda o'sha gips kardollardan ishlangan figuralardan kelgan azgina pasaygan, lekin uy kattagina baland. Mana bu kamina a'lo. Juda ham chiroyli qilib qo'yishibdi mana shu oynalarni. Xo'p, mana buddan bitta xona bor. Kirganda o'ng tarafda mana bu yog'i ham xuddi shunaqa oyna qilingan. Kirganda o'ng tarafda bitta oshxonamiz, buddan ikkinchi etajga chiqamiz. Bu yoqda bitta spanligimiz bor. To'g'rida letniy kuxniga mo'ljallangan joy. Hozir o'tga ham alohida to'xtalamiz va bu yoqda bitta xonamiz va bu yoqda bitta mehmonxona. Kelinglar, mana shu mehmonxonadan boshlaymiz qani. Chiqargan ishlarimizni. Xo'p, mana mehmonxonaga kiraverish. Uyimizning isitish sistemalarida tepli poldan foydalanilgan plus mana bunaqa ko'rib turganingizdek radiatorlar. Mana endi patologiyani o'zingizlar ko'rib baho beringlar. Mana shunaqa chiroyli qilib patologlarimiz bezatilgan va hovliga qaragan romlarimiz. Bu yoqlardan ko'rinishi zalimiz ham juda ham keng, kattagina. Mana endi keyingi xonalarga kiramiz. Xo'p, mana kiraverish oshxonaga kiramiz, o'ng tarafdagi. Oshxonamiz ham kattagina. Mana bu yoqdan ko'rinishi hovliga qaragan romlarimiz. Bu yoqda bitta rozetkalar tashab ketilgan, o'sha domofonga mo'ljallangan va bu yoqda mana shu mebellar uchun joy va to'g'rida o'sha nimaga mo'ljallangan, vitichkaga mo'ljallangan havo aylanishiga rozetkalar, hamma narsa xullas idealni qilib
proyekt bo'yicha qurilib bitkazilgan uyimiz. Mana bu oshxonamizning patologi. Mana endi keyingi xonalarga kiramiz. Kattagina bitta hol. Hop, bu yer ikkinchi etajimiz. Bu yerda bitta spalniya, mana shu to'g'ridagi bitta letniy kuxna bo'yicha sizlarga ma'lumot berib o'tib ketadigan bo'lsam, aziz do'stlar, mana bu yerda hamma narsa qilib beriladi, o'shani qozon, o'choq, barbekyu, marbekyu, xullas hamma narsa qilib beriladi uy sotib olgan odamga va mana bunaqa ochuv joy bor tepasida, bu yerda o'sha bilsangiz kerak, ya'ni Lexan degan narsa bor, ana o'shan bilan tepasi ham yop beriladi yomg'irdan, yomg'ir tushmasligi uchun. Mana bu yerda ham suv ketishga ham joylar qilib ketilgan. Xullas, uyimizni proyekt asosida 100% hamma narsa o'ylangan. Ana endi mana mana shu chap tomondagi xonaga kirib ko'rsatib beramiz. Bu uyga kirganda to'rtta bitta общий санузелimiz. Ko'rishingiz mumkin. Birinchi etajda общий санузел va bu yerda bitta xonamiz bor. Endi hozir bu yerda ozgina mayda-chuyda ustalarning ishi qolgan. Patologlarni ko'rishingiz mumkin. Lekin xonalarimizni kattagina bemalol odam yashasa bo'ladi. Mana bu yoqlardan ko'rinishi kirish. O'zingizlar baho beringlar aziz do'stlar, kommentariyada o'zingizlarning fikringlarni albatta yozib qoldiringlar. Bu yo tarafda endi bitta spalniyimiz bor. Mana butka ham shunaqa chiroyli oynalar qilingan. Xo'p, mana mana shu spalniyadan boshlaymiz. Bu Radzinski spalni. O'zini o'sha sanuzullari. Bu patologlar. Bu spalni o'zini sanuzullar va bu yerdan o'sha tashqariga qaragan romlarimiz bor. Uyimiz keng va yorug'. Uyimizda 100% pishgan g'ishtdan qurilgan. Ko'pchilik so'rayotgandi, nimadan qurilgan, qanaqa mahsulotlar ishlatilgan deb va ana endi ikkinchi etajga chiqamiz. Ikkinchi etajga chiqib o'rganda mana shunaqa rom qilingan, uyimizni yorug'ligini ta'minlash uchun va patologni o'zingizlar ko'ringlar. Biyodi. Chiqqanimizda hol kattagina. Bu yerdagi xonalarni ham hozir sizlarga sharoitlarini ko'rsatib beramiz. Mana bu patologiya. O'zingizni ko'rib baho berasizlar. Xo'p, chiqqanimizda bu yerda chap tomondagi bitta xonamizga kiramiz. Biyo tomon mashina bozoriga qaraganroq, biyo hovliga qaragan. Mana mashina bozoriga qaragan hozir. Mana biyo tarafda katta o'sha stendiga mo'ljallangan ekan bu joy va biyoda o'sha savdo majmualari, ya'ni o'sha Karzinka, Makro, xullas hamma narsalar ochiladi. Uyimizdagi maktab, bog'chalar yaqin. Xullas so'rashayotgandi, uyga maktab, bog'chalar yaqinmi, uzoqmi? Qulayliklari qanaqa deb. Bu uyimizda qulaylik juda ham zo'r, do'stlar. Hamma narsa bor, xullas. Mana endi balkonga chiqamiz. Balkonga chiqqanda, shu uyimizda hozir ozgina mayda-chuyda kamchiliklar bor. Mana mana shu yerda perillalar qo'yilish kerak. Bu narsalar ham qilib beriladi. Uy sotib olgan odamga albatta. Mana endi balkondan hovlimizning ko'rinishi. O'zingizlar baho beringlar. Yana qaytarib o'taman. Bu uyimizni mashina bozori, mana to'rda mashina bozor, mana shu mashina bozor ro'parasidagi mahallalarda qurib bitkazilgan 4 va 6 sotuvga mana shunaqa bir chiroyli imoratimiz 2 etajli qilib qurilgan. Mana bemalol 2 ta mashina sig'adi. Mana bu balkonimiz, balkon ham juda ham keng. Xo'p, bu 2-etajimizda. Endi bu yerdagi xonalarga
kiramiz. Bu yerda ham yana bitta xonamiz. Bu roditelskiy spalni. O'zimiz ham uzullar bor. Bu yerda ham radiatorlar qo'yilgan, mana yo'lakchalar to'pli bo'lib qilingan. Bu kirganda bu yerda bitta kladovka qilib shkafni kiyasa bo'ladi va mana uzuni san uzuli bu spanligimiz ham. Mana shunaqa sharoitda ajoyib uyimiz aziz do'stlar, bu uyimizning narxi xo'p 200 ming dollar baholanmoqda. Kerak bo'lsa, mana shu qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilib yana qo'shimcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin bo'ladi. Ana endi mana zinadan chiqqanda o'ng tarafdagi xonaga kiramiz. Bu adashmasam shu ikkinchi etajdagi mehmonxonaga mo'ljallangan kattagina. Patologlari ham juda ham chiroyli qilib remont qilib qo'yilibdi. İki tomonlama romla qo'yilgan uy yorug' bo'lishi uchun bu yerdan shu mashina bozoriga qaragan romlarimiz va bu yerdan o'sha hovliga qaragan romlar. Mana ikkinchi etajda o'shanda 4ta spalni degan bo'ladi, 4ta xona. Mana bu ikkinchi etajimizdan o'pishi sanuzi. Sharoitlar juda ham zo'r. Mana bu oxirgi 4-chi xonamiz. Aziz do'stlar, sizlarni qanaqadir qiziqtirgan savollarni albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Sizlarning fikringlar biz uchun juda ham muhim. Agar bizga qanaqadir takliflar bo'lsa, men telefon nomerlarni yozib qo'yaman. Bemalol telefon qilib yana qo'shimcha ma'lumotlarni olsangiz bo'ladi. Sizlar bilan kamina a'lo bo'ldi. Muz qurilish kanaliga podpisatsiya qilmagan bo'lsangiz, podpiska tashab qo'yinglar. Sizlarga mana shunaqa chiroyli uylarni reklama qilib ko'rsatib berishda davom etadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ajratgan vaqtingizga rozi bo'linglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Muz qurilish siz uchun shunaqa bir chiroyli uylarni reklama qilishda davom etadi. Hammaga rahmat. Sog' bo'lasizlar.